Ketasiz mi? Ketama. Aniq ketasiz. Aniq. Unda men ham ketaman. DJ. Mana shu videoni 3-chi turgan odamga jo'natib qo'yinglar. Bugundan boshlab men bevaman. Ye, hali shunaqami? Qo'shiqni qo'y, kuyi bo'lsin. Sola zomi ketdi makar. Ye. Yerdan ketib, mamta turgan 10 ta qiz ichidan bittasiga uylanib olaman. Voy yigitdi guli. Qizlar bor, qizlarning naqshidir. Lekin ayrim ayollar bor, ana 10 ta qizdan yaxshidir. Malikam, opani tanidim, tanidim. Oy, rahmat. Xalatsiz tanimaydi deb o'ylaganmiz-a?